Xaridingiz uchun chek berma yaptimi? Ha, berilmadi. Bank plastik kartasi orqali to'lov qabul qilishni rad etdimi? Naqd va naqdsiz to'lov o'rtasida qimmatroq farq bormi? Ha, mana. U holda darhol soliq mobil ilovasining soliq hamkor bo'limi orqali tez va oson murojaat qiling. Siz bu bilan o'z huquqingizni himoya qilib, yashirin iqtisodiyotga qarshi kurashishga hissa qo'shgan bo'lasiz. Har bir murojaat tezkorlik bilan o'rganilib, natijasi bo'yicha ma'lumot beriladi. Davlat soliq xizmati insofli soliq to'lovchilarning ishonchli hamkori.